Sizler uchun Vaqt qadri kanali. Doimo biz bilan birga bo'ling. Alo. Alo, salomlar. Siroyil Bahromjon degan do'stim. Bormisiz? Ahvollar yaxshimi? Mana biz ham uylanish davrida yurimizda. Ha, bu yaxshi qiz chiqmayapti deb uylanganim. Bir yildan beri sarsonmiz. Odobli, esli, iymonli, uchramayapti shunaqasi. Ye, do'stim. Ha, sizda qizdan ko'pi bormi? Ha, kuniga 3-ta, 4-ta yangi qiz bilan tanishasiz-ku. Qaysidir ma'noda qizlar bilan tanishish sizni asosiy kasbingiz desak ham bo'laveradi-ku. Ular bilan vaqtincha ermakda, Bahromjon. Ishimni bitirgandan keyin qo'shib ko'raman ularni. Ha, do'stim. Achiz bo'yicha shu kungacha nechta qiz bilan ishingizni bitirgansiz? Ha, o'shalardan bittasiga uylanib qo'ya qoling-da endi. Uzr do'stim. Sizlardek aqlli insonlar orasida bizga baxmoqlar uchrab turadi-da. Lekin birga Ali bo'lmaguncha Fatimani orzu qilmang.